السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mana inshaalloh 45 45 52 50 presslarimiz keldi. Mana konteynerdan tushirish jarayoni bo'lyapti. Bu reyskasi. Kolbasa reyski. Shunday. Shundaylari. Motorlari. Mana bu 52 50 baushin degani shu bo'ladi. Bunaqasidan O'zbekistonga kam kelyapti. Bu hozir O'zbekistonda yagona desa ham bo'ladi, endi buni hozir ishlatilmagan. Yuz foiz bo'lishim. Farqlandirganlar kelib ko'rib olishi mumkin. Latyaları ve Bauşun. Latyaları.